Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Mana penoblokimiz tayyor bo'lib, qolipdan uzish jarayoni. Sifati a'lo darajada. Mana qorinlar chiqib ketmagan penoblokimizda, hammasi tep-tekis. Penoblokimiz razmeri 20-30 olmish. Narxi esa 12 000 so'm. Shu joyidan ortib berish, dastlabki alohida kelishamiz. Penoblokimiz sifati javob beramiz, sifati yaxshi. Qancha katta ob'em bo'lsa ham ishlayveramiz. Maktab, bog'cha, universitet. Dastlabki xizmatlarga kelishamiz. Manzilimiz avtovokzal, Tripalma choyxonasi yonida. Ishlarning sifati. Yonboshlarni ko'rishingiz mumkin, yonboshlari zo'r holatda. Xudo xohlasa birak chiqmaydi ishlarimiz. Qoliplarimiz. Qoliplarimiz. Yonboshda ugolniklari bor. Qorin qo'ymaydi, shuni hisobiga. Kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Har kunlik yangiliklarni qo'yib boramiz. Penoblok noldan tayyorlash jarayonlarini qo'yib boramiz. Qancha poroshok qo'shiladi, qancha gips qo'shiladi, hammasi haqida ma'lumot beramiz.